Assalomu alaykum. Aka uka katta ishqibozlari, xonadonlar, uydagilar, balla hamma yaxshimi? Allohimga hamd sanolar, shukronalar bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salomlar bo'lsin. Bozorlar ham bersin. Qalaysizlar? Tuzukmisizlar? Ishlar yaxshimi? Shu bozorlar qalay, yaxshimi? Ya, ruchnoymi? Ya, boringizga shukr. Bu nechi pul ukajon bu? 500 ming so'm gap yo'q. O'ziz qo'lda katta qilganmisiz? Kaptarga o'xshagan ekan. Akalar, mabodo agar ishqiboz bo'lsalaring, ruchnoy ham bor ekan, ruchnoy, mana ruchnoy. Ruchnoy. Boringizga shukr. Rahmat, ukajon, omadingizni bersin. Mana shu qush bozorlarimizni ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Tomosha qilasizlar qush bozorlarimizni, mana. Qushlarni ko'ringlar. Mana gnezdolari, mabodo kerak bo'lsa mana karellolar, ishqibozlar bo'lsa chiqaverasizlar mana. Gnezdolari mana. Alisher aka tuzukmisiz aka, videolar balla yaxshimi? Mana qush bozorlar, va alaykum assalom. Qush bozorlari, mabodo agar ishqiboz bo'lsalaring, murojaat qilaverasizlar. Mana shu qush bozorimiz bo'ladi mana. Mana. Mana shu qush bozorimiz bo'ladi mana. Mana. Mana shu qush bozorimiz bo'ladi mana. Shular qarang sayrashini. Baliqlar qarang baliqlarni. Ya ana, quyon ham bor ekan bu yerda mana. Quyon ham bor ekan mana. Quyon ham bor ekan, ona qushlar ham bor ekan mana. Kelaverasizlar bemalol, xudo xolasa. Qo'ldan kelgancha. Hormanglar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Qalaysizlar? Tuzukmisizlar? Ishlar yaxshimi? Bo'lyaptimi? Bolalarga shukr. Qalay bozorlar yaxshimi? Sharoit kamchilik bo'lsa, bemalol murojaat qilib, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Bolalarga shukr. Faqat qariyalarga choy ham olib kelib berishimiz mumkin. Yoshlarga emas inshaalloh. Bolalarga shukr. Yep polvon, молодец. Молодец. Akalar, baliq bozorimizda kelib, mabodo quloqlaringga yoqib qolsa, bedana bor, kanaraka bor, qushlar bor. Baliqlarni xonadonlarga qo'yib qo'yasizlar, akvaringga solib bersalaringiz, hamma sharoitni qilib berishadi. Bolalariga shukr. O'zingiz yaxshimi ukajon? Mana akvaringda hamma narsalari bor. Ovqatlari bor, vitaminlari bor, hamma narsasi bor. Murojaat qilsalaring, bemalol kelaverasizlar, xudo xolasa. Mana. Oh, mishiqda qarang yotadigan joylarini. O, mashalloh. Mishiqda yotadigan akvarinlari. Mana xohlasalaring, qanaqa narsalari kerak bo'lsa bor mana. Onni mana shu bozorimiz hamma o'tirib olib choylarni ichib, maza qilib dam olib ketishadi. Gap yo'q, shunchalik Lisapakka qo'shdi bozorimiz. Lisapakka qo'shdi mana. Videolarimiz muomalalar yoqimli obuna bo'lib, Hoji bobo amakimdan bitta duo olaman. Assalomu alaykum. Amaki, xonadonlar, uydagilar, balla o'zi yaxshimi, tinchmisiz? Nima kamchilik? Hamma yoq yaxshimi? Boringizga shukr. Bitta duo qilib bering endi. Amin. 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 Allohu akbar. Rahmat. Videolar muomala bitta rahmat deb lakni bosib qo'ying.